Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizin təfsili məzmunları bolsun. Yettinci dekabr düşənbə günü Avropa İttifaqıdakı 27 dövlət Avropa nüsxəsidəki Magnitski qanununu ma'qullab, dünya xarakterlik kişilik hüquqini qoğdaş mexanizmining o'rnatilishini, kişilik hüquqi daxli taruz qilgan o'rin va shaxslarga jazo yurgizishni belgiladi. Qanun ma'qullangandan keyin Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo bayonot e'lon qilib, qo'llaydiganligini bildirdi. Yevropa İttifaqı tashqi munosabat va bexatarlik siyosati oliy vakili Joseph Borrell Yevropa İttifaqıning Xitoy Kompartiyasining Sharq Turkiston Uyg'ur xalqiga insoniy jinoyati, kishilik huquqi daxli taruz qilish jinoyatini jazolamda yo'q. Mana bu yangi qonun loyihasi uchun bir cho'ng sinoq bo'ldi degan. 7 dekabr kuni Yevropa Kengashi bayonot e'lon qilib, dunyo kishilik huquq jazolash tuzumining ma'qullanishi Yevropa İttifaqıning tunji qitim jazo mexanizmi o'rnatish ekanligini, qarorda kishilik huquqni ilgari surish va qo'g'dashning yanada Yevropa İttifaqıning tashqi harakatining asosiy va muhim nuqtasi ekanligini, Yevropa İttifaqıning kishilik huquqi eg'ir daxli taruz qilish va dafsanda xo'rlash qilmishlariga taqobil turish irodasini aks ettirganligini ta'kidladi. Yevropa Kengashiga a'zo davlatlar yoki Yevropa İttifaqıning yuqori darajalik tashqi va bexatarlik siyosiy vakillarining tavsiyasiga asosan, Yevropa Kengashiga a'zo davlatlar yoki Yevropa İttifaqıning yuqori darajalik tashqi va bexatarlik siyosiy vakillarining tavsiyasiga asosan jazo tizimligini tuzib chiqadi, tekshiradi va tuzitadi. Yevropa İttifaqıning yer sharidagi kishilik huquq jazo tuzumi irqiy qirg'inchilikqa, insoniyatga qarshi jinoyat va kishilik huquqi eg'ir daxli taruz qilishga qatnashishni nishon qilgan. Masalan, qiyin qistoq, qulluq, sud sirtida ijro qilish, xohlagancha qo'lga olish, tutib turish va kishilik huquqi daxli taruz qilish qatorliqlarga jazo yurgizib, jazo tadbirlari, sayohat cheklamasi, mol mulkini to'nlatish va Yevropa İttifaqidagi har qanday bir kishining yoki davlatning jazo berilgan kishilarni mablag' bilan ta'minlashni cheklashni o'z ichiga oladi. Fransiya prezidenti Macron Xitoyga yurgizilgan jazoga munosabatli masalalarni faqat Yevropa İttifaqida ko'rgil bo'lganligini ta'kidladi. 4 noyabr taratqularning ziyoratini qabul qilganda Xitoyda zo'ravonlik uchirgan Uyg'urlarga ko'ngil bildiganligini, Xitoy masalasini faqat Yevropa İttifaqi hal qila oladiganligini, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti va xalqaro kuzatuvchilarning avatilishini talab qilib, amaliyot shuni isbotladiki, Birlashgan Davlatlar Tashkilotining doimlik a'zosini qabul qila olmaymiz hamda Birlashgan Davlatlar Tashkiloti va ommaviy tashkilotlarning Sharq Turkistonga berib Uyg'urlarning ahvolini tekshirib, masalani hal qilish chorasini izlashni rad qila olmaymiz degan. Xitoy hukumati dekabr oyidan boshlab Sharq Turkistonda atalmish asosiy qonun tashviqoti haftaligi nomida yana yangi siyosiy tashviqot harakati qo'zg'agan. Xitoy taratqullarining oshkorlashicha, navbatda Xitoy hukumati Sharq Turkistondagi idora jamiyat, maktab, yezkentlarda uy-uy kirib asosiy qonun tashviqot olib berish bilan qasam berish marosimlarini o'tkazib, ommani Xitoy asosiy qonuniga bo'lgan sadoqatini bildirishga tashkillab, kadr va ommaning bu harakat orqali atalmish asosiy qonun eng o'zliksiz o'stirilganligi, butun jamiyatda asosiy qonunni hurmatlash, asosiy qonunni qo'g'dashda qizil kayfiyat shakllanishga turtki bo'lganligini ta'kidlagan. Xitoyning bu harakatni Sharq Turkistondagi taratqularda keng tashviq qilishidagi sabab ma'lum emas. Lekin kuzatuvchilarning qayd qilishicha, bu harakatning millionlagan Uyg'ur asosiy qonun, avtonomiya qonuni va aloqador Xitoy qonunlariga xilof holda tutqun qilinib, lagerlarga qamalgan, tan jazosiga uchirgan, majburiy emgak qilingan, tug'mas qilingan, diniy e'tiqodini inkor qilishga majburlangan va yurt makonlaridan majburiy ko'chirilishdek eg'ir qonunsizlik uchrayotgan mazgilda deb berilishi diqqat qo'zg'agan. Xitoy taratqullarining xabardan Xitoy kadrlarining yez kentlarga tushib, atalmish qo'shmaqlashgan tuqqanlari va kent aholilariga leksiya so'zlaganligi, bu orqali atalmish qonunchilik tashviqotini kishilar qalbiga cho'nqir singdirganligi ta'kidlanib, tashviqot harakatida Xitoyning asosiy qonun, davlat xavfsizlik qonuni, millatlar ittifoqligi nizomi qatorliq har xil qonun tuzumlari keng tashviq qilingan. Ikki 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini boykot qilish Uyg'urlarni qo'llashning bir xil usuliga aylanmoqda. 4 dekabr kuni Yevropadagi ko'plagan axborot vositalarida ta'sir kuchli siyosiy arboblar Xitoy olimpikini boykot qilmoqda nomli xabar keng tarqalib, 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasining bir siyosiy masalaga aylanib bo'lganligi, Uyg'urlarning kishilik huquqlarining Xitoy hokimiyati tomonidan eg'ir darajada dafsanda qilinishining g'arb siyosiy yo'llarini o'rnidan dast turib ovoz chiqarishga majburlayotganligi bosh tema qilingan. Yevropa parlamentining muavin raisi Nikola Bayir muxbirlarning ziyoratini qabul qilganda, Beijing olimpikini boykot qilishga yaraydigan barliq jazo tadbirlari ustalning ustida hozir bo'lishi kerakligini ta'kidlab, 2008 yili Xitoyda o'tkazilgan olimpik musobaqasini Xitoydagi kishilik huquq vaziyatining yaxshilanishiga turtki bo'ldi deb umid qilgan bo'lsa-mu, afsus bu umidining ko'pikka aylanganligini, Xitoydan iborat bu saqchi davlatining Sharq Turkistondagi Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan vahshiyona zulmlarni dunyoning aniq ko'rganligini, Xitoyning Sharq Turkiston va Hong Kong siyosatining
Beijing qishliq olimpik musobaqasi to'g'risida kuchlik munozara paydo qilishi muqarrarligini bildirgan. Xabarda bayon qilinishicha 2022-yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini boykot qilish navbatda xalqaroliq bir masalaga aylanmoqda. Bundan ilgari Amerika, Angliya, Avstraliya diplomatlari va yuzlagan kishilik huquq tashkilotlari boykotnomalarni e'lon qilgan hamda Olimpik komitetiga bu xususda maxsus norozilik xatlari yozgan. Bo'libmi olimpikni boykot qilish shuari Angliya parlamentida texnik kuchli ta'sir qo'zg'agan. Angliyaning bosh ministri Dominic Raab oktyabrda Uyg'urlar uchrayotgan zulmlar haqida to'xtalib, intayin eg'ir va qo'rqinchli degan kalimani qo'llangan. Shundaqla parlamentdagi Beijing olimpik musobaqasini boykot qilish to'g'risidagi sadolarga qarshi chiqmagan. Ta'sir kuchli siyosiy arboblar Xitoy olimpikini boykot qilmoqda nomli xabarda ta'kidlanishicha, Xitoyning Uyg'urlar ustidan berayotgan bostirishlari g'arb shirkatlarini bargan sari qiyin ahvolda qo'ymoqda. Amerika hukumatining Xitoyga qarata yurgizgan jazo tadbirlaridan keyin Amerika bilan tijoriy aloqalarda bo'layotgan nurg'unlagan Yevropa shirkatlari o'zlarining Sharq Turkistondagi majburiy emgak bilan aloqasi yo'qligini isbotlash majburiyatini qilgan. Buni isbotlash bo'lsa nihoyat qiyin bir masalaga aylangan. Mobodo Beijing olimpik musobaqasi boykot qilinsa, buning ham ko'plagan shirkatlarga salbiy ta'siri bo'ladi ekan. Yaqinqi yillardan buyon yurak kesili og'riqlarida yoshlashish yuzlanishi ko'rinarli bo'lmoqda. Mutaxassislar buning hozirgi yoshlarning turmush usuli bilan zo'r munosabati borligini bildirib, sog'lom turmush usuli va xizmat usulini saqlash bilan birga qutqizishning oltin paytini chang tutib, kutilmagan ishlarning yuz berishini imkoniyatning boricha azaytishni tavsiya qilgan. Yurak keseli giribtor bo'lgan yosh bemorlarning ko'pinchisi doim tunaydigan, xizmat besimi og'ir, semiz kishilar ekan. Qand tarkibi yuqori, may tarkibi yuqori yemekliklarni ko'p yeganda osonli samirib ketadi. Uning ustiga harakat qilmaganda zo'r miqdordagi mayning yig'ilib qolishini keltirib chiqarib, yurakning yukini og'irlashtirib etadi. Uzoq muddat yuqori besim oltida turganda cho'ng miya postiliqining qo'zg'alish va turmuzlanish jarayonining qalaymi-qolishini keltirib chiqaradi. Simpatik nervining qo'zg'alishchanligi eshib, yurakning yuki og'irlab ketadi. Aroq, tamokini ziyoda iste'mol qilish, yuqori qon besim, temperaturning tuyuqsiz tuvalish qatorliqlarning hammasi yurak muskul tiqilmasini keltirib chiqaradigan asosli sabab. Uningdan boshqa odam harakat qilganda yurak qon berish miqdori ko'p bo'ladi. Yurak muskulining oksigen sarfiyatimi shuning agishib eshib, qon bilan ta'minlash iqdori tuvalib, yurak muskul tiqilmasi bilan o'lishni keltirib chiqarishi mumkin. Agar bak charchab ketsa, uyqu oz bo'lsa yoki zukam bo'lsa, yurak bearam bo'lish qatorliq ahvollar ko'rilsa, aram elish, qarg'ulacha cheniqmaslik kerak. Jiddiy xarakterlik yurak muskul tiqilmasi og'riqlarining kasallik ahvoli og'ir bo'ladi. Jiddiy qutqizishning oltin vaqti 120 minut bo'lib, to'silib qolgan arteriyani boldirroq ichish kerak. Ko'krak og'rish, temiz qilish yurak muskul tiqilmasining eng ko'p ko'rilgan kasallik alomati bo'lib, kasallik qo'zg'algan hamon barliq harakatlarni darhol to'xtatish. Darhol til ostiga bir tal nitrogliserinni qo'yib shumish. Har 5 minutda bir qatim takror ichish. 3 qatim ichgandan keyin yana unum bo'lmasa, darhol jiddiy qutqizish chaqirish kerak. Qutqizg'ich xodimlar yetib kelishdan burun og'riq shu joyda yetib aram olish kerak. Agar og'riqning yurak tuyuqsiz so'qishdan to'xtasa, oilasidagilar doktor yetib kelguncha uni quchoqlab silkamasligi, darhol ko'krak sirtidan besish qatorliq jiddiy qutqizish tadbirlarini qo'llanish kerak. Xabarlarimizni yoqtirib ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.